Assalomu alaykum hammaga. Demak, bugungi mavzumiz individual issiqlik punktlari. Individual issiqlik punkti o'zi nima? Demak, uni qanaqa holatlarda o'rnatiladi, qanaqa qulayliklari bor, afzalliklari bor. O'sha haqida qisqacha ma'lumotlar berib o'tamiz. Demak, individual issiqlik punktlari o'zi markazlashgan isitish tizimlari mavjud joylarga o'rnatiladigan, demak, tashqi havo haroratiga qarab ichki havo haroratini mo'tadillashtirib beradigan, barqaror holatda ushlab beradigan, demak, распределительный punkt, ya'ni tarqatuvchi, o'z el vazifasini bajaruvchi, demak, issiqlik punkti hisoblanadi. Buni qo'yilishdan maqsad asosiy vazifalardan biri, demak, ichki tizim, ya'ni bino bilan kotelni, ya'ni qozonxona tizimini alohida konturlarga, ya'ni bir-biriga bog'liq emas, ya'ni yopiq konturga aylantirib beruvchi punktlar hisoblanadi. Buni asosiy vazifasini bajarib beruvchi, bizda bu yopiq tizimga aylantirib beruvchi ishchi elementlarimiz bu teplobmenniklar, ya'ni issiqlik almashtirgichlar. Issiqlik almashtirgichlari o'zi mana shunaqa tiplarda, ya'ni individual issiqlik punktlarida plastinchli razborniy holatdagi teplobmenniklardan asosan foydalaniladi. Bular asosiy afzalligi bu yerda teplobmennikda mayda zanglamaydigan po'latdan tayyorlangan plastinalar bo'ladi. O'sha plastinalar orqali bittasini orasida issiq suv, ikkinchisida sovuq suv, mana shunaqa, ya'ni kotelni, qozonxonaning suvi, ikkinchisi esa ichki tizimni suvi aylanadi. O'sha orqali maksimalniy bir-biriga energiya o'tkazuvchanligi yuqori koeffitsiyentda bo'ladi. O'shaning uchun asosan plastinali issiqlik almashtirgichlardan foydalaniladi. Xo'p, bu birinchi o'rinda, demak, yopiq tizimga aylantirib beruvchi vazifasi. Undan keyingi vazifasi esa bizda obyekt energiyani o'zi faktiski iste'mol qilayotgan energiyasini hisob-kitob qilish uchun kirish va hisob-kitob bloki bor. Darvoqe bir boshdan aytadigan bo'lsak, yana boshiga qaytsak, demak, individual issiqlik punktlari asosan o'zi respublikamizda 3 xil blokdan tashkil topgan bo'ladi. Ya'ni bu kirish va hisob-kitob bloki, isitish tizimi, ya'ni отопление bloki, keyin issiq suv, ya'ni GVS bloklaridan tashkil topgan bo'ladi. Yana qo'shimcha opsiyasi bor, u ventilyatsiya tizimiga javob beruvchi blok ham bo'ladi, lekin bu asosan sovuq o'lkalarda, ya'ni Rossiya o'sha tomonlarda ishlatiladi, foydalaniladi. O'zbekistonda unchalik ommalashmagan. O'shaning uchun bizda hozir bu yerda standartniy, demak, 3 ta blokdan iborat kirish va hisob-kitob bloki, отопление bloki va GVS bloklardan iborat. Demak, boya aytdim, o'sha, demak, bu asosiy ishchi elementlardan biri bu teplobmennik, ya'ni yopiq tizimga aylantirib beradi. Undan keyingi asosiy issiqlik punktlarining asosiy vazifasi, demak, energiyani hisob-kitobini shaffof ravishda amalga oshirib beruvchi, ya'ni obyekt o'zi iste'mol qilayotgan realniy energiyagina, demak, to'lovlarni amalga oshirish vazifasini bajarib beruvchi, demak, qismi. Bu kirish va hisob-kitob blokidagi issiqlik energiya o'lchagichlari, hisoblagichlari hisoblanadi. Demak, bu yerda asosiy issiqlik energiyasi hisoblagichlari ultra tovushli hisoblagichlardan foydalanilgan holatda qo'llaniladi. Chunki bu yerda ultra tovushli hisoblagichlar o'lchash aniqligi yuqoriroq va foydalanish qo'llaniladigan doirasi, demak, nisbatan yuqoriroq hisoblanadi. Ya'ni juda uni xohlagan pozitsiyada, gorizontal, vertikal holatda ham foydalansa bo'ladi. O'shaning uchun aniqlik hisobidan ultra tovushli hisoblagichlar foydalaniladi. Xo'p, demak, bu yerda kirish va hisob-kitob blokini bir boshdan tushuntiradigan bo'lsak, bu yerda bu tomonga o'tsak, magistral qozonxonadan keladigan quvurlarimiz bor. Demak, birinchi, demak, podacha, ya'ni qozonxonadan keladigan kirish, haydash quvurlari, keyin qozonxonaga qaytib ketadigan, o'sha energiyasini kamaygan, harorat kamaygan temperatura bilan, demak, qaytish quvurlari, ya'ni obratga. Demak, bu yerda kirish va hisob-kitob blokimizda o'zi qarasangiz, demak, bu yerda umumiy birinchi asosiy zaporniy armatura, ya'ni
sharoviy kranimiz bor. Ya'ni trassani ichki tizimdan ochib yoki yopib zaporniy armaturasi sharoviy kran. Undan keyingi tizimga esa yana ham suvni tozalab berish vazifasini bajaruvchi filtr, sechitni filtrlarimiz. Yoki buni o'rnida yana grezovik, loyqa tutqichlar foydalanish mumkin. Demak, undan keyingimiz esa bu yerda tozalangan suvdan keyin obyekt qancha объемdagi suvni hisoblash uchun qancha объемda, qancha hajmda teplonositel, ya'ni issiqlik tashuvchi sredstva, ya'ni issiq suv kirayotganini hisoblash uchun demak ultratovushli расходомерimiz, ya'ni hisoblagichimiz. Undan keyingi esa bu yerda asosiy vazifasini bajaruvchi bu, ya'ni issiqlik energiyasini hisob-kitobini uchun temperaturniy datchiklarimiz, ya'ni harorat datchiklarimiz qo'llanilgan va bu qolgan bloklarimizga ketadi. Обратка liniyasiga qaraydigan bo'lsak, demak обратка liniyasida demak tizimda umumiy balansirovkalash uchun, ya'ni kotelnikdan chiqqandan keyin trassada kotelniga yaqin obyektlar bilan kotelnikdan eng uzoq konturdagi obyektlarda bir xilda energiya yetkazib berish uchun, ya'ni o'sha kotelniga yaqin joyda demak suvni ham o'zi gidravlik jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, suv ham iloji boricha o'zi oddiy quyib yuboradigan bo'lsangiz o'ziga qulay ravishda oqadi, ya'ni o'ziga qulay bo'lgan tomonda aylanib oqadigan bo'ladi. Ya'ni bu yerda qanchalik qarshilik kam bo'ladigan bo'lsa, kontr yaqin bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerdan ko'proq aylanishga harakat qiladi. O'sha narsani bir xilda, masalan, eng yaqindagi obyekt bilan eng uzoqdagi obyektdan bir xilda olishi uchun, demak iste'mol qilish uchun regulyator peripad davleniyalarimizdan foydalanilgan. Bu avtomatik ravishda o'zi bosimni, masalan, magistral quvurlarda bosimni o'zgarishiga qarab o'zgaradigan bo'lsa ham bir xilda o'zi obyektga qabul qilinayotgan hajmdagi issiqlik tashuvchilarni nazorat qiluvchi avtomatik regulyator peripad davleniyamiz. Keyin yana bu trassaga yana ortiqcha musorlar yoki chiqindilar chiqib ketmasligi uchun yana sechitni filtrimiz va bu asosiy mana bu ultratovushli hisoblagichimiz uchun ham xizmat qiluvchi filtr bo'ladi. U o'sha demak issiqlik energiya hisoblagichimiz. Bu yoqqa qarasangiz devorga osib qo'yganmiz. Mana demak вычислителimiz. Bu yerga o'rnatilgan вычислителimiz demak Germaniyani Deal Metering kompaniyasi mahsuloti Skylar вычислители, ya'ni hisoblagichi, energiya hisoblagichi. Bu mana bu yerda o'rnatilgan kirish va hisob-kitob blokidagi расходомерlarimiz va temperaturniy datchiklar bilan birgalikda umumiy obyekt qancha energiya va qancha hajmdagi issiqlik tashuvchilarni kirishi va chiqishini hisoblagich ishchi elementi hisoblanadi bu. Demak, energiya qanaqa hisob-kitob qilinadi? Demak, bu yerda bizda demak temperaturalar farqi hisobiga hisoblanadi. Demak, obyektimiz demak birinchi podachadan qancha hajmda suv kirayotgan bo'lsa, umumiy nazariy jihatdan olib qarasa, hech qayerda utichka yoki boshqa bo'lmasa, yopiq tizim bo'lganligi uchun, ya'ni obratkaga shuncha hajmdagi suv qaytishi kerak bo'ladi. Demak, bizda o'z navbatda kotelnikdan, qozonxonadan kelayotgan suvning harorati yuqori, qozonxonadan qaytayotgan suvning harorati esa past bo'ladi. Chunki biz obyekt uchun qanchadir miqdorda energiya o'zi iste'mol qilgan bo'lamiz. O'shaning hisobiga issiqlik tashuvchini harorati tushgan bo'ladi. O'sha asosda temperaturalar farqi hisobiga demak obyekt qancha energiya iste'mol qilayotganini hisob-kitob qilish mumkin. Ya'ni o'zimizda fizikada formulamiz bor. Q teng, ya'ni energiya teng Sm delta T. Ya'ni C bu demak suvni solishtirma issiqlik sig'imi, M massasi, delta T demak haroratlar farqi. Demak, trassada podachada demak 90 gradusda kelayotgan bo'lsa, obratkada esa 70 gradusda qaytayotgan bo'lsa, demak delta T'miz 20 ga teng hisoblanib, o'sha asosda o'sha metodda hisoblanadi. Xo'p, demak bu yerda qarab turgan bo'lsangiz, demak nazorat o'lchov asboblarimiz bor. Bu yerda manometrlar, keyin termometrlar bor.
Xo'p, manometrlarimiz ko'rib turgan bo'lganingizdek, bu yerda Perkins trubka bilan foydalanilgan manometrlar. Chunki manometrlarning o'zi qo'yilish tartibi bo'yicha demak, ITPlarda, teplovoy punktlarda har qanday qozonxonalarda balki qo'llaniladigan bir qoidasi bor. Demak, harorati 110 gradusdan yuqori bo'ladigan bo'lsa, demak, manometrlar Perkins trubka orqali o'rnatilishi kerak bo'ladi. Ya'ni mana bu shunaqa spiralli holatdagi trubkalardan foydalanish kerak. Ya'ni bunaqa pryamoy holatdagi bo'lishi kerak emas. Xo'p, demak, bu yerda nima uchun bu yerga qo'yilgan? Bu yerda kotelniyadan kelayotgan suvni bosimini bilish uchun. Ya'ni biz qachonki kran demak obyektni kran yopadigan bo'lsak, sizga misol ko'rsataman. Demak, bu yerda umumiy tizim o'chirilgan, demak, tarmoqda uzilgan kranlar orqali. Demak, bu yerda demak, trassada suv bormi, yo'qmi, qancha bosimda suv borligini bilish uchun ishlatiladi. Xo'p, yana ochamiz. Ana. Xo'p. Keyingi manometrimiz esa bu tomondan, narigi tomondan ko'rinadi ekan. Bu hozir baribir qotirilish jihatdan sal ozroq teskari qotirilib qolibdi. No, mayli, bu demak, bu yerda bu manometrimiz nima uchun qo'yilgan? Bu yerda filtrdan oldingi va filtrdan keyingi manometrlarga e'tibor bersak, filtrdan oldin qancha davleniya ko'rsatadi va filtrdan keyingi manometr ko'rsatkichiga qarab bu yerda bosimni aniqlab olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Bu yerda ozroq yaxshi qotirilmabdi, o'shaning uchun yopib qo'yilgan ekan bu yerda. Xo'p, bu nima uchun kerak? Ya'ni filtrimiz to'lib qolmaganmi, musorlar bilan to'lib qolgan yoki to'lib qolmaganligini bilish uchun bu manometrlarimiz kerak bo'ladi. Xo'p, ikkinchi navbatda bu yerda padachamizda yana bu yerda e'tibor bersangiz, bu yerda ham manometrimiz bor, bu yerda ham manometr bor. Bu nima uchun kerak? Ya'ni bu yerda ultrazvukovoy rasxodomerimiz bor. O'sha ultrazvukovoy rasxodomerimiz nimadir tiqilib qolganmi, tiqilib qolmaganmi, o'shani bilish uchun ham ishlatiladi. Xo'p, bu yerda demak obrotkadagi manometrlar ham xuddi shu tartibda o'rnatilgan. Ya'ni regulyator peripad davleniyadan oldin davleniya qancha edi, regulyator peripad davleniyadan keyin qancha. Yana bu yerda ham xuddi mana shunaqa. Demak, bu yerda hozir manometrimiz olib qo'yilgan ekan. Demak, obslujeniya uchun olingan bo'lsa kerak. Bu manometrimiz ham xuddi shu filtrni to'lib qolgan yoki to'lmaganligini aniqlash uchun ishlatiladi. Bu yerdagi yana bu manometr ketma-ketligi ham xuddi mana shunaqa ultratovushli rasxodomer uchun demak foydalaniladi. Bu yerdagi manometr joyimiz ham bor. Demak, bu yer ham obslujeniya uchun manometr olingan bo'lsa kerak. Demak, bu yerda ham xuddi kran yopilgan holatda trassa, demak, obyekt umumiy tarmoqda uzilgan bo'lsa, demak, trassada qancha davleniya bor yoki yo'qligini aniqlash uchun foydalaniladi. Yana bir marta, demak, bu yerda o'zi trassada mana bu joylarimizda o'zi termometrlar o'rnatilgan bo'lishi kerak. Hozir nimagadir, demak, bu ham texnik nosozlik tufayli almashtirilish uchun olingan bo'lishi kerak menimcha. O'shaning uchun hozir bu joylar bo'sh turibdi, lekin kirish va chiqishdagi haroratlarni o'lchash uchun bu joylarda termometrlar turilishi kerak. Xo'p, bu yerda umumiy kirish va hisob-kitob blokini tushuntirdim. Demak, bu ham o'zi kirish va hisob bloki o'zi quvur diametrlari qanaqa hisoblanadi, keyin bu yerda regulyator peripad davleniya qanaqa o'rnatilishi kerak. Ularda o'zi loyihachilar o'zi hisob-kitob asosida, demak, obyektni potrебностьdan, ya'ni iste'mol quvvatidan kelib chiqqan holatda tanlanadi va o'rnatiladi. Xo'p, keyin bu joylarda kirish va hisob-kitob blokini o'zini, demak, sistema uzilgan holatda, demak, suvni bo'shatib yuborish uchun drenajniy kranlarimiz bor, drenaj chiqish yo'llari bor.
e'tibor bersangiz bu yerda ham bor, и keyin podachada ham, и keyin обраткада ham bor, xuddi mana shunaqa. Demak, bu yerda umumiy konstruksiyadan xona razmeridan kelib chiqqan holatda va kirish va hisob blokini alohida platformada o'rnatganmiz. Bu bizga nima afzalliklar beradi? Demak, bu yerda obslujeniya uchun, demak, bir-biridan oralarni ochib, bemalol xizmat ko'rsatuvchi personallar bemalol, demak, bu blokni u tomondan ham bu tomondan bemalol xizmat ko'rsatish uchun qulaylik yaratish maqsadida qilingan. Xo'p, kirish va hisob bloki, yana nimani aytsak bo'ladi? Hisoblagichimiz, energiya hisoblagichimiz. Demak, bu yerda e'tibor bersangiz, bu yerda ko'rsatkichimiz bor. Demak, umumiy obyekt 1012 gigakaloriya issiqlik energiyasi iste'mol qilgan. Demak, bu yerda razницasi umumiy birinchi rasxodomerdan shu vaqtgacha 956.000 kuba, uzr adashdim, 95.600 kuba metr kub issiqlik tashuvchi kirgan. Ikkinchidan esa ikkinchi rasxodomerda 95.181 metr kuba kotelligi issiqlik tashuvchi qaytgan. Ya'ni bu oradagi raznica nima hisobiga? Bu oradagi raznica bu demak ichki tizimni to'yintirish uchun qancha raznica beryapti? Shunda 18 bo'lsa, 60 bo'lsa, bu yerda 42 kuba issiqlik tashuvchi, demak ichki tizimni to'yintirish uchun foydalanilgan. Xo'p, demak, shu zaylda ketish mumkin. Bu yerda umumiy kirishdagi temperaturali datchiklar orqali haroratini ham aniqlash mumkin. Demak, hozir GVS blokiga o'tamiz. Unda ham keyin отопление blokida ham podpitka tizimida hisoblagichlari bor. Ya'ni obyekt qancha issiq suvni to'yintirish uchun olyapti, keyin sovuq suvni qancha issiq suv yaratib berish uchun foydalanayotganligi uchun счетчик hisoblagichlari bor. Ularga ham alohida o'tamiz. Hozir bu kirish va hisob blokini tushuntirib olganimizdan keyin. Xo'p, kirish va hisob blokimizdan quvurlar, ya'ni shu zaylda, ya'ni podacha, обратка ko'rinishda qolgan bloklarga taqsimlanadi, tortiladi, ulanadi. Bu ulanayotganda baribir o'zi qoidasi bo'yicha har bitta ulanayotgan quvurni eng yuqori tochkasiga havosini chiqarib yuborish uchun воздуха забрасник uchun joy tashlab ketilishi kerak. Mana shunaqa sharoit kranli. Ya'ni bu qachonki bu sistema to'ldirilgandan keyin, demak, ma'lum bir havolar yoki issiq suvda ham baribir harorat yuqori bo'lgandan keyin bug'lar yoki qanaqadir havolar to'planib qolishi mumkin. O'shalarni chiqarib yuborish uchun havo chiqarish tuynuklari deymizmi, o'shanaqa воздуха забрасник uchun joylar tashlab ketilishi kerak. Xo'p, mana podachamiz ketdi. Podachamiz, mana e'tibor bering, mana bu quvurimiz kelyapti va ikkiga ajralyapti. Bu yerdan ketayotgani отопление blokiga, ya'ni isitish tizimi blokiga, bu yoqqa ajralib ketayotgani GVS, ya'ni issiq suv blokiga tarqalyapti. Xo'p, hozir endi biz отопление blokiga o'tamiz. Отопление blokimiz bir narsani aytish esdan chiqdi. Demak, biz hozir 3-shahar, 3-mikrorayon, 20-maktabdamiz. Bu maktabda isitish tizimi quvvati 570 kilovat, issiq suv tizimi quvvati esa 250 kilovat. O'shanga mo'ljallangan bloklar bilan ta'minlangan. Demak, bu yerda отопление blokimiz полностью, demak, umumiy jihozlangan. Ya'ni isitish tizimi blokimiz, ya'ni отопление blok. Отопление blokimiz o'zi asosiy boshqaruv shkafi, demak, bu yerda отопление blokimizda joylashgan. Отопление blokimizda boshqaruv shkafiga e'tibor bersangiz, yaqinroq kelib ko'rsatsangiz, demak, bu yerda asosiy alohida ikkita kontrollerimiz bor. Ya'ni отоплениеga javob beruvchi kontroller va issiq suv tizimiga javob beruvchi kontrollerlarimiz mavjud.
va bu ularni nasoslari, ishchi elementlarini avtomatlari. Xo'p, hozir bu faqat issiq suv uchun ishlab turibdi. Отопление blokimiz esa yozgi rejimga o'tkazdirilgan. Xo'p, boshqaruv shkafi bor отопление blokimizda. Keyin отопление blokimizda asosiy vazifani bajarib beruvchi teplomerligimiz bor. Teplomerligimiz esa bu alohida tizimni trassa kotelniy tizimini va ichki tizimni alohida konturlarga ajratib beradi. Xo'p, bu yoqdan yaqinroqda bu tomonni ko'rsataydi. Teplomerlikni boya tushuntirdim. Demak, teplomerligimiz zanglamaydigan po'latlardan tashkil topgan plastinalar va uni germetikligini ta'minlab turuvchi uplotnitellari bor mana. Xo'p, отопление blokimiz bu tomondan kelsak, demak, trassadan kelyapti. Kirish va hisob-kitob blokidan quvurimiz kelyapti. Bu yerda umumiy tizimdan uzuvchi asosiy kiraverishdagi sharovoy kranimiz. Undan keyin bu bizda bu yerda bosim manometri, keyin bu demak asosiy etapani etapa qilib turadigan narsa pagoda zavisimiy avtomatikani ishchi elementi, ya'ni reguliрующий klapan. Reguliрующий klapanimiz bu yerda sedelniy tipdagi reguliрующий klapan hisoblanadi, chunki bu ya'ni o'zbekchaga aytadigan bo'lsak, egarsimon tipdagi reguliрующий klapan hisoblanadi. Nima uchun aynan egarsimon? Chunki bu yerda temperaturalarni aniqlikda bir xilda barqaror ishlab turish uchun effektivligi yuqori, samaradorligi yuqori buni. Xo'p, asosiy ishchi elementimiz ketdi. Demak, reguliрующий klapan bu o'z navbatida demak boshqaruv shkafidan buyruq oladi. Mana shu boshqaruv shkafiga borib ulanadi kabellar. Demak, bu tomondan kelyapti. Demak, bu yerda termometrimizni ko'rishingiz mumkin va manometrimizni ko'rishingiz mumkin. Demak, bu yerda demak klapandan oldin davleniya bosim qancha edi, klapandan keyin bosim qancha. Va tizimga kirayotgan, teplomerlikka kirayotgan suvni haroratini bilish mumkin. Demak, teplomerlikda bitta qoidamiz bor. Asosiy qoidalardan biri demak teplomerlikning bir tomonidan kiryaptimi, demak ikkinchi tomonidan obrotkasi qaytib chiqadi. Demak, teplomerlikni mana teplomerligimiz. Demak, teplomerligimizda bu qismi trassa tomoni, ya'ni birinchi konturimiz. Birinchi kontur podachasi bu bo'lgandan keyin xuddi o'shani pastida obrotkasi ketyapti. Narigi tomoni esa bu yoqda ichki tizimlik. Ichki tizim. Ya'ni bir tomonda bu tomonda polностью birinchi kontur bo'lsa, narigi tomonda ikkinchi kontur. Va teplomerlikda anaqasi maksimalniy samarador foydalanish uchun bu oqim yo'nalishlari bir-biriga qarshi, qarama-qarshi harakatlanishi kerak. Demak, teplomerlikka kirayotgan suv yo'nalishi bu tomonga bo'lsa, demak, ichki tizimda teplomerlikka kirish tomoni u tomondan xuddi mana shunaqa bir-biriga qarama-qarshi yo'nalgan bo'lishi kerak. Xo'p, mana demak, отопление blokini trassa tomonini, kotelniy tomonini obratga quvur liniyasi qaytyapti mana. O'z navbatida bu yerda termometrlari bor va manometrlari bor va o'sha obratga liniya bilan qaytib ketyapti. Xo'p, ichki tizimni normativ bo'yicha demak ichki isitish tizimlari ham, radiatorlar ham, stoyak, leshaklar ham umumiy kotelniyni, ya'ni qozonxonani qayta tayyorlangan, ximik ishlov berilgan issiqlik tashuvchi suvlardan foydalangan holda to'ldirilishi kerak. O'shaning uchun bizda obratkamizga demak isitish tizimini to'yintiruvchi uzeli, ya'ni podpitka sistemasi qo'yilgan. Demak, podpitka sistemasini uzib turuvchi o'zi mana sharovoy krani. Bu demak podpitka sistemasiga kirayotgan bosimni ko'rish uchun manometr va bu yerda tizimdagi suvni tozalash uchun sechitniy filtrimiz foydalanilgan. Sechitniy filtrdan keyin ham yana manometr bor. Ya'ni bu yerda filtrdan oldingi manometr va filtrdan keyingi manometr.
o'sha manometrlar orqali demak filtr to'lgan yoki to'lmaganligini aniqlashimiz mumkin. Va o'z navbatida bu yerda filtrdan keyin, manometrlarimizdan keyin счетчик, ya'ni hisoblagichimiz bor. Demak, ichki tizim qozonxonadan olayotgan demak ichki tizimni to'yintirish uchun qancha hajmdagi suv qabul qilayotganligini bilish uchun hisoblagich o'rnatilgan. Hop, bu yerga e'tibor berayotgan bo'lsangiz, demak 52 kuba ichki tizimni to'yintirish uchun suv iste'mol qilgan ekan, qabul qilingan. Xo'p, счетчикga ham endi musor tiqildimi, tiqilmadimi, счетчик ishlayaptimi, ishlamayaptimi o'shani bilish uchun ham счетчикdan oldin va счетчикdan keyin ham manometrlarimiz qo'yilgan, mana ko'rib turganingizdek. Va счетчикdan ichki tizimdagi demak bu yerda bizani podpitkani tizimini suvini to'kib yuborishimiz uchun, ya'ni remont qilinayotgan vaqtda yoki tizim sozlanayotgan vaqtda qaysidir detalni almashtirish uchunmi yoki o'sha vaqtda suvni to'kib yuborishimiz uchun drenajniy kranimiz joylashgan. Xo'p, bu счетчикdan keyin esa bizda qaytuvchi klapan, ya'ni обратный klapanimiz o'rnatilgan. Ko'rinyaptimi yo'qmi bilmadim, o'z manometr orqasiga joylashib qo'yibdi. Xo'p, mana bu обратный klapanimiz mana. Обратный klapanni ham o'rnatilishiga e'tibor berish kerak. Demak, обратный klapanning o'zida o'zini strelkasi bor, yo'nalishini o'rnatish yo'nalishini ko'rsatib beruvchi. Hozir sizga ko'rinyaptimi? Demak, bu yo'nalish jihatdan strelka bu tomonga ko'rsatilib turilishi kerak. Ya'ni bu o'zi podpitka tizimini yo'nalishidan kelib chiqqan holatda. Xo'p, bu yerda demak podpitka tizimimizda обратный klapandan keyin ikkita quvur liniyasi o'tgan. Ya'ni birinchisi bu tomonimiz klapanli, elektron magnitli klapan bilan jihozlangan liniyamiz bor. Bu yerda ham o'z navbatida magnitli klapandan oldin va magnitli klapandan keyin manometrlarimiz bor, mavjud. Ya'ni undan oldin bosim kirayotganda bosim qancha edi va chiqayotganda qancha. Hozir bu tomonni ko'rsangiz manometrimizda demak klapandan oldin 4 bar atmosfera bosim ostida sistemada suv bor. Lekin bizda tizimda demak yozgi rejimga o'tkazdirganligimiz uchun bu klapanimiz yopiq turibdi. O'shaning uchun klapandan keyingi manometrga e'tibor bersangiz, bu yerda 0 ko'rsatkich ko'rsatib turilibdi. Xo'p, bizda mana bu magnitli klapanimiz qanaqadir nosoz bo'lib qoldi yoki tizimda qanaqadir bu almashtirilishi kerak bo'lib qoldi. O'sha vaqtda ham tizimda to'yintirib turish uchun постоянный demak ishchi holatini to'xtatib qo'ymaslik uchun bypassli quvur liniyamiz ham o'tkazilgan. Ya'ni qachonki avariyniy holatlarda, bu remontga ketishi mumkin bo'lgan holatlarda bu quvur tizimidan, ya'ni bypass tizimidan foydalanish uchun qo'llanilgan.